kun va tun yil fasllari biz quyosh chiqadi quyosh botadi deymiz aslida quyosh bir joyda turadi yer shari esa aylanadi yer sharining o'z aylanish o'qi atrofida to'liq bir marta aylanib chiqishiga ketadigan vaqt sutka deb ataladi yer sharining quyosh yoritib turgan tomoni kun orqa tomoni tun bo'ladi o'z o'qi atrofida aylanishi tufayli yer yuzida kun yer va tun almashinadi yer sharining o'z o'qi atrofida aylanishidan kun va tun almashinadi fasllarning almashinishi yer sayyorasi quyosh atrofini bir marta aylanib chiqishi uchun uch yuz oltmish besh sutka va olti soat vaqt ketadi yer sharining quyosh atrofida bir marta aylanib chiqishi uchun ketadigan vaqt yil deb ataladi bir yil uch yuz oltmish besh sutka va olti soat bo'lgani uchun ketma ket uch yilni uch yuz oltmish besh sutkadan deb to'rtinchi yilni esa uch yuz oltmish olti sutkadan deb olinadi masalan ikki ming o'n uchinchi ikki ming o'n to'rtinchi ikki ming o'n beshinchi yillar uch yuz oltmish besh sutkadan bo'lsa ikki ming o'n oltinchi yil uch yuz oltmish olti sutkadan iborat 365 yuz sutkali yilda fevral oyi 28 kundan 366 yuz sutkali yilda esa fevral 29 kundan iborat bo'ladi yer shari quyosh atrofida bir tomonga og'gan holda aylanadi quyidagi to'rt holatni ko'rib chiqaylik birinchi holat quyosh nurlari yer ekvatorining pastki qismini ko'proq yoritadi bu qish fasliga to'g'ri keladi quyosh nurlari yer sharining ekvatoridan yuqori qismiga kam tushgani uchun kunlar sovuq bo'ladi ikkinchi holat quyosh nurlari ekvatorning yuqori va past qismini birday yoritadi bu bahor fasliga to'g'ri keladi uchinchi holat quyosh nurlari ekvatorning yuqori qismini ko'proq yoritadi bu holat yoz fasliga to'g'ri keladi to'rtinchi holat quyosh nurlari ekvatorning yuqori va past qismlarini birday yoritadi bu kuz fasliga to'g'ri keladi yer sharining quyosh atrofida bir tomonga og'gan holatda aylanishidan yil fasllari hosil bo'ladi